Assalomu alaykum hurmatli ko'rmanlar. Uyg'ur axborot markazining xabarlar programmasiga xush kelibsizlar. Men Muhammad Azat. Bugun juma. Tövəndəki xabarlarımızın təfsilatı bo'lsin. Xitoy Tangtaq To'g'rining 5-ayning 22 kundagi xabarda bildirilishicha, 5-ayning 21 kundan 22 kunigacha Indoneziya Islom oqsoqollar kengashi va ularning vakillar o'miki Urumchining Oq masjid, atalmish Xinjiang san'at instituti, atalmish Xinjiang Islom akademiyasi va boshqa joylarni ziyorat qilib, Sharq Turkistonning atalmish iqtisodiy va ijtimoiy taraqqiyoti, madaniyat va diniy inoqlik qatorliq bo'rmalab pardozlangan atalmish haqiqiy ahvollarni ko'rib, o'zlarining ta'sirotlarini bildirishgan. Oqsoqollar Urumchidagi Oq masjid va atalmish Xinjiang Islom instituti qatorliq joylarni ziyorat qilish jarayonida bu joydagi oldin o'rlashtirilgan munosabatli xodimlar va diniy ta'lim-tarbiya bilan tarbiyalanayotgan kishilar bilan diniy faoliyatlarni taraqqiy qildirish to'g'risida fikr almashtirgan va muzokara qilgan. Oqsoqollar vakillar umiki atalmish Xinjiang san'at universitetining muqam muzeyini ziyorat qilganda, Xitoy hukumatining barliq millatlarning an'anaviy madaniyatini qo'g'dash, taraqqiy qildirish va uning varislik qilish uchun ko'rsatgan tirishchanligiga yuqori baho bergan. Ular yana bu joydagi xalq ommasining iqtisod, taraqqiyot va har qaysi millatlarning diniy e'tiqod erkinligidan to'liq bahramand bo'layotganligini, har qaysi millatlarning inoq va ittifoq yashayotganligini, bu joyda kishilarning urf-odati va madaniyatining intayin yaxshi qo'g'dilib, taraqqiy qilayotganligini haqiqiy his qilganligini va Xitoy hukumatining islom dinini xitoychilashtirish siyosati orqali tarbiyalangan atalmish diniy xodimlarni tarbiyalash, diniy so'rovlarning muhitini yaxshilash va diniy e'tiqod qildiganlarning kundalik ehtiyojini kafolat qilish uchun qo'llangan turli tadbirlardan intayin minnatdor bo'lganligini bildirishgan. Xitoy Tangtaq To'g'rining 5-ayning 24 kundagi xabarda ko'rsatilishicha, 5-ayning 24 kuni Xitoy hukumati axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazib, 2024-yillik atalmish Xinjiang Uyg'ur Abnum rayonlik madaniyat sayohat taraqqiyot yig'inini 26-maydan 28-maygacha Turpan shahrida o'tkazilganligini e'lon qilgan. Bu yig'inga Argentina, Kambodja, Zimbabve, Janubiy Afrika, Ekvador, Filippin, Indoneziya, Eron va boshqa joylardan kelgan elchilarning vakillari, sayohat vakolatchilari, Xitoy davlat ichki madaniyat va sayohat korxonalari vakillari qatnashadi. Atalmish Abnum rayonlik madaniyat sayohat taraqqiyot yig'ini yilda bir o'tkaziladigan madaniyat va sayohat faoliyati bo'lib, bu yig'inda keng ko'lamli madaniyat sayohat hamkorligi va almashtirish suhbati qurilib, atalmish Xinjiang yaxshi joy nomida xalqaro sayohat vakolatchilari xaridor chaqirish faoliyati bo'lib ekan. Xalqaro sayohat tashkilotlarining vakillari va chet ellik sayohat vakolatchilari, Xitoy davlat ichidagi sayohat shirkatlarining vakillari va atalmish Xinjiangdagi yerlik madaniyat sayohat shirkatlarining vakillari birlikda xalqaro ko'zqarash va tonishlarni o'rtoqlashib, Xitoy davlat ichi va sirtidagi madaniyat sayohat shirkatlari bilan cho'nqur almashtirish va hamkorlik olib bordi ekan. Xabarlarimizni ko'rganlarga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.